Assalomu alaykum Asqar aka. Bahor kelishi bilan odamlarda allergiya holatlari, aksirish sezilarli darajada oshadi. Buni sabablari nimada? Savol uchun rahmat. Odatda lor a'zolari kasalliklardan tashqari mavsumiy bahorda uchraydigan degan kasallikda ko'pincha allergiya. Allergik rinit deydi. Bizada xalqaro allergologlar assotsiatsiyasining klassifikatsiyasi bo'yicha allergik rinitlar mavsumiy, sezonli allergiya va yil 12 oylik allergiya круглогодичный va profesyonel yani kasbdan kelib chiqqan holda yani profesyonel allergiyaga bo'linadi. Demek burun allergik rinitlarda o'sha ko'pincha klinik shikoyatlari ko'pincha bezovta qiladi, yani burundan suv oqishi, burun qichishi va ko'z atrofida yoshlanishi, ko'zi qichishi, ko'zni qizarishi va bemorda ko'proq aksi urish, yani chuchkurish deydi, aksi urib burundan oq suv videniyaga kelishi bu ko'proq bemorlarni bezovta qiladi. Bemorlar lorga, otolaringologlarga, mutaxassislarga murojaat qiladi. Lekin bu bilan birga, bundan tashqari vrach allergologlar bilan birga samimiy davolash kerak deb bilaman. Sababki, allergiyani qo'zg'atuvchi allergen qonda miqdori ortgandan keyin bu klinik belgilar paydo bo'ladi. U sezonli bo'ladimi, mavsumiy bo'ladimi, круглогодичный bo'ladimi yoki kasbidan kelib chiqadimi, uni ahamiyati yo'q. Asosiy shikoyat uni bezovta qilishi bemor. Shuning uchun terida bo'lishi mumkin, konjunktivit allergiya, ya'ni ko'zlarda bo'lishi mumkin. Buni o'zining mutaxassisi, tor mutaxassisi shug'ullanadi. Bizda esa o'sha mahalliy burun ochuvchi, burun tomir toraytiruvchi dorilardan foydalanib va shu bilan birgalikda burunni fizrastvorda chayib, maxsus o'zining o'sha sprey, gormonal sprey dorilari bor. Farinex, Avamis va hokazo shular bilan burun bo'shlig'ini, shillaq qavatini shu dorilar bilan davolab turiladi. Mavsum o'tgandan keyin bemorda umumiy o'sha titr, ya'ni allergiyani titri pasayadi, shu lecheniyadan keyin mavsum o'tgandan keyin bemor ya'ni o'zining eski holatiga qaytadi.